2020 yılının en kıymat eserleri birinci kısım. Bugün biz fakat açık resmi savdoda satıp olingenleri hakkında gaplaşamız. 10. o'rin Yotgan kuygan ayol Amadeo Modigliani 186 milyon dolar. Ushbu asarni milliarder Liu Cian sotib olgan. Aytishlaricha milliarder karyerasini kirakashlikdan boshlagan. 9-chi o'rin Martin Sulmans va Opien Capitning portretlari. Rembrandt van Rijn 197 million dollar. 8-chi o'rin versiya O Pablo Picasso. Aytgancha barcha men aytayotgan narxlar bugungi inflyatsiya hisobi bilan to'g'rilangan. Masalan, bu asarni 2015 yilda 175 million dollarga sotib olishgan. Hozir esa uning narxi 210 million dollar. 7-chi o'rin. Nomer 6. Mark Rothko 217 million dollar. 6-chi o'rin. Suv ilonlari 2. Gustav Klimt 222 million dollar.